Biz hozir Jizzax viloyati Do'stlik tumani hududida joylashgan Manas 14 muntazam yo'l patrul xizmati maskanidamiz. Albatta ushbu maskanda xizmat olib borayotgan barcha xodimlar uchun munosib shart-sharoitlar yaratilgan. Hozirda bugungi kunda mana shu Manas 14 muntazam yo'l patrul xizmati maskanida alohida tibbiy xonalar ham jihozlangan. Har kuni ushbu muntazam yo'l patrul xizmati maskaniga narkolog vrachlar ham navbatchilik o'tashadi. Mana bugun hozir xabarga bizga kelib tushgan xabar asosida transport vositasini mast holatda boshqargan haydovchi, gumonlanuvchi haydovchi olib kelinmoqda. Hozir ichkarida o'sha narkolog vrach ko'rikdan o'tkazish jarayonlarini kuzatamiz. Hozir yo'l patrul xizmati inspektorlari sizga o'sha spirtli ichimlik iste'mol qilib transport vositasi boshqarganda gumon qilib kelyaptida, to'g'rimi? Endi kecha to'yda bo'lgan. To'yda ichdim. Kecha. Men bugun chiqqanim yo'q, men hozir shuni o'g'lim mazasi qo'shdi, o'g'lim uchun o'tirdim, ajnagimda. To'g'risida, mashinani kelmadi. Xotin mashina. Mana aytyapsiz, kecha to'yda iste'mol qilganman deysiz. Ab shuni bilgan ekansiz, nima qilasiz transport vositasi? Kecha ichilyapti. Men hozir endi Normal. Sizni mast holatda transport vositasi boshqardi deb olmayapti inspektor. Gumon sifatida va narkolog vrach ko'rigiga keldi. Mana narkolog tekshiruv o'tasiz. Agar ichmaganlik holatingiz faqat bo'lsa, harakatlanib ketishingiz ruxsat berilmaydi. O'zi ko'rsatib beradi sizga. Orqasidan siz xuddi shunaqa qilib chuqur nafas olib ushlab berishingiz kerak bo'ladi. Ko'rsatkichimiz o'z norma chegarasi 0.134gacha mast holatda aniqlanadi holatlar. Agar 0.135 va undan yuqori holatlar bo'ladigan bo'lsa, o'sha prezident qarori bo'yicha 3786 qo'shma qarorlar asosida mast holatda aniqlandi hisoblanadi.